Mamlakatimiz prezidentining 2022 yil 8 noyabrdagi farmoniga ko'ra O'zbekiston konstitutsiyasining 30 yilligi esdalik nishoni ta'sis etilgan edi. Mazkur nishon bilan mamlakat mustaqilligini mustahkamlash, uning iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy, ilmiy, ma'naviy salohiyatini yuksaltirish, mudofaa qudratini oshirish, davlat sarhadlari daxlsizligini ta'minlash, tinchlik va barqarorlikni, millatlararo do'stlik va totuvlikni asrash kabi vazifalarni amalga oshirib kelayotgan barcha soha vakillari, mehnat faxri harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari hamda boshqa shaxslar mukofotlanishi mumkin. Sana munosabati bilan Olmaliq kon-metallurgiya kombinatining 13 nafar mas'ul rahbarlari va xodimlari ushbu nishon bilan taqdirlanishdi. Hamkasblarim qatorida meni ham loyiq ko'rib shunday e'tirof berishgani uchun minnatdorchilik bildiraman. Bu menga motivatsiya bo'ldi. Yanada ko'proq ishlash o'zim ustimda kombinatimizni rivojlantirishga, o'zim yo'nalishimda hissam qo'shishga. Olmaliq kon-metallurgiya kombinati ish faoliyatimda bugun unutilmas kun bo'lib qoldi. 40 yil ishlab chiqarishda mehnat qilgan bo'lsam, shundan 27 yil Olmaliq kon-metallurgiya kombinatida ishlab kelyapman. Bizga e'tibor berilibdi. Kamtarona mehnatimiz mana shunday bir yuksak e'tirof bilan qadrlanibdi, rag'batlantirildi. Biz bundan juda xursandmiz. Hali kombinat uchun, O'zbekiston uchun mehnat qilishga tayyormiz. Bu faqat men uchun emas, bo'lim xodimlari uchun, qoraversa ijro apparati, yurtimiz uchun bu juda ham katta nishon deb o'ylayman. Yana hamda mas'uliyat bilan ishlashga harakat qilamiz. Taqdirlash marosimida Toshkent viloyati hokimligi va viloyat kasaba uyushmalar tashkilotlari birlashmasi mas'ullari ishtirok etishdi. Ular Olmaliq kon-metallurgiya kombinatining yurtimiz taraqqiyotiga qo'shayotgan hissasi, bugungi natijalarning salmog'i xususida keltirib o'tishdi. Ta'kidlash kerakki, bu kabi mukofotlar kombinat mehnat jamoasiga bildirilgan yuksak ishonchdir.